O'zbekistonga avtomobillarga quyiladigan yoqilg'ilardan faqat suyultirilgan propan gazining bahosi Respublika tovar xomashyo birjasi savdolari yakuniga qarab belgilanadi. Yoz faslida respublikamizning ayrim gaz quyu shoxobchalarida propan gaz bahosi litriga 3800 so'mgacha yetib, AI 80 avtobenzinining bahosiga tenglashdi. Biroq yengil avtomobillar 100 km masofaga o'lchanganida benzinga nisbatan propan gazini ko'proq iste'mol qiladi. Shu sababdan propan benzindan ham qimmatladi, deyish uchun asos bor edi. Ungacha respublika bo'ylab propan barqaror ravishda litr 1300-1500 so'mdan sotilib kelayotgan edi. Sentyabr oyida propan gazining bahosi gaz quyish shoxobchalarida pastlay boshladi. Gaz quyish shoxobchalarida uning narxi litriga 2500 so'mgacha tushdi. So'nggi olingan ma'lumotlarga ko'ra, birjada propan narxi yana ko'tarila boshlagan. O'zX Telegram kanali ma'lumotlariga tayansak, masalan, sentyabr oyi o'rtalarida propan gazining 1 kg bahosi birjada 2400-2700 so'm o'rtasida o'ynab turgan bo'lsa, 3-oktyabr kuni bo'lib o'tgan savdolarda uning bahosi 4000-4700 so'm orasida bo'lgan. Binobarin, keyingi kunlarda suyultirilgan gaz quyish shoxobchalarida propanning narxi oshishi turgan gap.